Assalomu alaykum, Surxondaryo Zakaz Samsa obunachilari, qadri baland obunachilarimiz. Bugun 1-iyul, bolalar bayrami, hammani bayramlar bilan tabriklaymiz. Xudo xohlasa, samsalarimiz pishish jarayonida yana nasib kelaverasizlar. Joyib qo'yib pishayotir. Hozir, Xudo xohlasa, izini ikkinchi tandirni boshlaymiz. Adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumani, Atabek baliqxona, Televishga yonida o'tiradigan yerlarimiz bor. Stenkalarimiz keng. Xudo xohlasa, hozir tandir tovuqdan boshlaymiz. Bu yoqda baliqlarimiz bor, uch to'rt xil assortiment, suyuq quyuq ovqatlarimiz bor, shashliklarimiz bor, летний o'tiradigan yerlarimiz bor, ichida банкетный zallarimiz bor. Do'stlar yo oila uyga kelaman desangiz, bemalol bozordan kelaverishdi. Lider номер один manglayi bu yoqda Televishga Turkman posyolka IE 380 trassadan kelaverishdi, chap qo'lda to'g'ri keladi. Bemalol kelaverasiz, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Bir layklar. Surxondaryo Zakaz. Срочный o'tirib ketamiz desangiz, bu yoqda choy sousi bor. Bemalol kelaverasizlar.